va baqirayotganini eshitgan odamlar eshikni taqillatayotgan vaqtida dekan o'z jinoyatini yashirish uchun uni yiritib yuboradi. Daraxtdan suv o'tmaganiga mana 1 yil bo'ldi. Shu xoltin daraxti ham hamma narsasi qurib ketdi. Xola qachon toza ichimlik suvi bilan ta'minlanadi degan savolga javob topish uchun mutasaddilarga mikrofon tutib quyidagi javobni oldik. Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalida markaziy studiya informatsion shousi va biz jonli efirdamiz. Assalomu alaykum. Bugun ijtimoiy tarmoqlar, ommaviy axborot vositalarini keng jamoatchilik va umuman siyosatga, ijtimoiy hayotga, yoshlar hayotiga befarq bo'lmaganlarni chuqur o'ylantirgan mavzu yuzaga chiqdi. Dekan o'rinbosarining tegajog'lik qilgani haqidagi xabarlar. 20 yoshli qiz demak dekan oldiga kirganda avval demak o'qituvchi kofe damlab kelishni iltimos qilgan, undan keyin eshikni qulflab qo'yib, demak o'z maqsad yo'lida harakatni boshlagan, oxir oqibat oyna oldida turgan 20 yoshli talabani itarib yuborganligi haqidagi xabar so'nggi kunlarda keng muhokamalarga sabab bo'lyapti. Ushbu harakatlarni amalga oshirdi deb gumonlanayotgan dekan o'rinbosarining yoshi 37 da bo'lgani aytilmoqda. Xo'sh, talaba va dekan o'rtasidagi munosabat avvallari qanday edi? Singlisining talaba qizga tegajog'lik qilgani aytilayotgan xona aynan mana shu. Voqea esa aslida shunday bo'ladi. 3-kurs talabasi, ya'ni 20 yoshli qiz dekan yoniga tavsiyanoma yozdirishga kirgan vaqtida undan kutib turishini, qabuldagilar ketganidan so'ng esa xonaga kirib, kofe damlab berishini so'raydi. Kofe albatta damlanadi. O'sha vaqtda qiz xonada chiroq o'chganini, eshik esa qulflanganini ko'radi. Va baqirayotganini eshitgan odamlar eshikni taqillatayotgan vaqtida dekan o'z jinoyatini yashirish uchun uni irg'itib yuboradi. Eshikni taqillatish boshlashgandan keyin men baqirganim uchun hamma taqillatish boshlagandan keyin oyna ochib turdi va oynadan meni olib o'tvordi. Men hech qachon o'zimni jonimga o'zim qasd qilishni xohlamayman. Bugun mushtariy bonuning salomatligi bo'yicha Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumot berdi. Jabrlanuvchi hozirda Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy amaliyot markaziga yotqizilgan. Biz jamoamiz bilan talaba qiz va dekan munosabatlari aslida qanday bo'lgan haqida surishtiruv o'tkazganimizda, ular doimo hamkorlikda ishlab kelgani, 20 yoshli qiz tadbirlarda faol qatnashib kelgan, dekan esa uni doimo qo'llab-quvvatlagani ma'lum bo'ldi. Qaysi fakultetda o'qiydi? Shu fakultetda o'qigan. Ta'lim. U asosan shu hunarmandchilik yo'nalishi bo'yicha o'z ishlarini olib borgan. Ancha-muncha tanlovlarda qatnashgan avvallari. Demak, namunali o'quvchi bo'lgan. Eshitganmiz shu holatlarni, nafaqat o'zimiz tomonimizdan yoritilgan, balki boshqa ommaviy axborot vositalari tomonidan ham yoritilgan. Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogik universiteti har bitta talabani, xususan talaba qizlarni sha'ni, ornomusi va insoniy huquqlariga qarshi qaratilgan har qanday xatti-harakatlarga qarshi kurashadi va qoralaydi. Mazkur holat yuzasidan Yakkasaroy tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 118-moddasi, ya'ni nomusga tegish va 105-modda qasddan badanga o'rtacha og'ir shikast yetkazish alomatlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bag'ibekka nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Tergov harakatlari davom etmoqda. Tabassum Mutamurodova, Nodirbek Shavkatov, Hojikbar Bahozir, Markaziy studiya. Jamoatchilik yuqoridagi vaziyat bo'yicha keng munosabat bildiryapti, fikr bildiryapti, ammo demak tergov harakatlari hali oborilmaguncha, demak aniqlanmaguncha aniq bir fikrni bildirish yoki bo'lmasam chalg'itish kerakmasligi bo'yicha mutasaddilar munosabat bildirishgan. Lekin Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi ushbu universitet rahbariyatiga qat'iy chora ko'rishini ma'lum qildi. Shuningdek, mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi vasiylik kengash raisi o'rinbosari Saida Mirziyoyeva ham bugun ijtimoiy tarmoq orqali ushbu vaziyatga munosabat bildirgan. Jamoatchilikka oshkor etilayotgan bu kabi holatlar dengizdan tomchi ekani ko'pchilikka yaxshi ma'lum, anglab turibmiz. Albatta, bu haqda ochiq gapirilishga jazm qilgan qizlarning jasorati va qat'iyati tahsinga sazovor, ammo indamay yurganlarning ko'pligini ham Saida Mirziyoyeva qayd etgan. Jabrdidaning o'zini ayblab, tergovni yopti-yopti qilib yuborgan holatlar qancha, qanchadan qancha jinoyatlar ojizaning murosaga ko'ndirilgani yoki qo'rqitib qo'yilgani uchun suvdan quruq chiqqan holatlar bor degan fikrlarni bildirib o'tgan va zo'ravonlik qurbonlari ularning nidosini eshitadiganlar
va yordam beradiganlar borligiga ishonch komil bo'lishi, zo'ravonlar esa jazo muqarrar ekanligini anglashi zarur deb barcha kuchlar birlashishi kerak degan fikrni olg'a surdi. Markaziy studiya hammani shu jarayonlarni kuzatadi, kuzatishda davom etadi va eng so'nggi xabarlarni albatta yetkazamiz. Navoiy viloyatida kuzatilgan vaziyatda esa haydovchi nafaqat bir kishining jabrlanishiga, balki dunyodagi eng yaqindan ayrilib qolishiga sabab bo'lgan yo'l transport hodisasi haqida gap boradi hozir. Jizzaxlik fuqaro Nexia avtomobilida Navoiy viloyatida ketayotganda, demak, boshqaruvni yo'qotgan va hodisa tufayli onasi bu hayotdan ko'z yumdi. Avariya tufayli oldingi o'rindiqda bo'lgan 80 yoshli onam vafot qildi. Jizzaxlik ushbu fuqaro Navoiy viloyatida yashovchi jiyanining to'yiga kelayotgan edi. Boshqaruvdagi e'tiborsizligi sabab u yonida yo'lovchi sifatida kelayotgan onasidan ayrildi. Ushbu yo'l transport hodisasi natijasida fuqaroning onasi vafot etgan bo'lsa-da, qonun doirasida unga nisbatan jinoyat kodeksining 266 moddasi 2 qismidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Nurot tuman ichki ishlar bo'limi huzurida tergov guruhi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda. To'g'ri, har bir haydovchi o'z manziliga eson-omon yetib olishni maqsad qiladi. Ammo ayrim hollarda bu maqsadga erishish uchun yo'l qoidalariga amal qilish hamda avtomobil boshqarishda tezlikni me'yordan oshirmaslik lozimligi haqida unutib qo'yishadi. Mazkur hodisalarning aksariyati haydovchilarning charchoq oqibatida rul boshqaruvida uxlab qolishlari va tezlikni oshirish natijasida yo'ldan chiqib ketishlari oqibatida sodir etilganligi kuzatilgan. Yuqoridagilarni nazoratga olgan holda yo'lning xavfli burilishlarida sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida 150 ta zamonaviy tipdagi nur qaytaruvchi yo'naltiruvchi yo'l belgilari ushbu yo'lning 25 ta xavfli uchastkalariga o'rnatib chiqildi. Ushbu yo'lning Kanimex tumanidan Uchquduq tumanigacha bo'lgan hududdagi 270 km aholi yashash joyidan tashqari hududdan o'tgan yo'lda haydovchilar to'xtab dam olishlari uchun 70 ta transport vositasi sig'imiga ega bo'lgan dam olish joylari tashkil qilindi. Shuningdek, yo'llar sun'iy yoritish chiroqlari bilan to'liq jihozlandi. Bu kabi samarali chora-tadbirlar viloyat bo'ylab davom etmoqda. Aziz Abdurasulova, Shahobiddin Safiddinov, Markaziy studiya uchun Navoiydan. Rivojlanayotgan davrda har sohani chetda qoldirib bo'lmaydi. Navbatdagi tasvirlarda Ravshan Ermatovning yaxshigina jizzakilikka berilayotgani, asabiylashayotganini ko'rishingiz mumkin. Ha, O'zbekistonda futbolni rivojlantirish kerak. Bu yaxshigina qo'yilgan talab, ammo demak, so'nggi paytlar hakamlardan norozi muxlislar ko'payib bormoqda. Bundan tashqari xorijlik sportchilarning musobaqalardagi ablahliklari, g'iromliklari haqida hamkasbimiz Hilol Isoqov gapirmoqchi. Assalomu alaykum. Jirkanch va qabih harakatni amalga oshirib, g'irrom yo'lini tutgan sportchi jazosiz qolyapti deyishmoqda rossiyalik mashhur kuzatuvchilar Korin Stoddart haqida. Tasvirga nazar tashlaymiz. Bu yerda short track bo'yicha jahon kubogi aks ettirilgan va ko'rib turganimizdek, AQShlik sportchi rossiyalik Sofiya Prasmirnovani turtib, yiqitib yuboryapti. Ushbu vaziyat guvohi bo'lgan AQShlik hakam hech narsani payqamagan emish. Xullas, Rossiya ayollar terma jamoasi estafetada 7 o'rinni, Xitoy terma jamoasi esa 1 o'rinni egalladi. Ushbu vaziyatga nisbatan bildirilgan fikrlar hal-hamon inobatga olinganligi yo'q, hakam ham sportchi ham jazolanmadi. Hakamlar mavzusini davom ettiramiz. Bugun O'zbekiston futbol assotsiatsiyasida hakamlar uchun seminar tashkil etildi. Bunday tashabbus bejizga paydo bo'lgani yo'q. Superligamizning so'nggi turlarida ayrim hakamlarning chiqargan qarorlari bunga majbur qildi desak ham bo'ladi. UFA vitse-prezidenti Ravshan Ermatov esa bugungi o'zbek hakamlari top darajada emasligini ta'kidladi. Hozirgi kunda hakamlik darajasi bilan biz maqtana olmaymiz. Buni ham to'g'risini aytishimiz kerak. Avlodlar ana shu afsuski bu qiyin kechdi. Buni ham bir ma'lum sabablari bor. Yig'ilish davomida bir qator o'yinlar ham tahlil qilindi. Natijada hakamlarning xatoga yo'l qo'ygan vaziyatlari aniqlanib, ularga qanday jazo ko'rilishi ham aytib o'tildi. Agar undan kutilayotgan sifatni maydonda ko'rsatmaydigan bo'lsa, zaxiraga o'tkazib qo'yiladi. Zaxirada o'zini yana bir marta o'zini sifatini bir salohiyatini ko'rsatib, yana bir ishonchga kirmaguncha zaxirada o'tiraveradi. Mana shunday sport prinsipini hozir yo'lga qo'yyapmiz va albatta bu o'zini amaliyotda o'zining natijasini beradi. Hakamlarning ham tarafi o'z so'zini aytdi. Masalan, Aziz Asimov aybni doim hakamlar bo'yniga qo'yib qo'yish odatiy holga aylanib qolganligiga shama qildi. Hakam xato qiladi, o'yinchi xato qiladi, trener xato qiladi, hamma xato qiladi. Futbolist penalti ura olmasa, bo'pti, mana bu ura olmabdi deydi. Lekin o'sha zashitnik narushenie qilib qo'ysa, qoida buzib,
Shuni varatasiga penalti qo'ysa, u ham katta xato qildi. Lekin u to'g'risida biz gapirmaymiz, biz gapiradiganimiz faqat shu hakamlar. Chunki eng oson vaziyat shuda. Yig'ilishdan xulosa shunday. Hakamlar ham inson, inson xatoga yo'l qo'yishi mumkin. Muhimi korrupsiyaga yo'l qo'yilmasa bas, qolgani esa futbolchilarning qo'lida. Bu yerda o'tgan sportchi ham, hakam ham, muxlislar ham inson. Hamma ham xato qilishi mumkin. Biz uchun eng kerakligi ataylab xato qilmasligi kerak. Agar kimdir ataylab xato qiladigan bo'lsa, biz asosan mana o'zim birinchi bo'lib uni futboldan butun umrga chetlatishga birinchi bo'lib, shuni bilib oling. Muammolarni bartaraf etish uchun bugun lavozimlarga o'zingiz ko'rayotganingiz kabi yangicha fikrlaydigan va o'zining so'ziga ega, qalamiga ega insonlarning olib kelinayotgani bor gap. Kadrlar masalasidagi yetishmovchilik hamma joyda yaqqol sezilib qolayotganini ham o'zingiz ko'rib qolasiz ko'p joylarda. Va balki navbatdagi, demak, hududlardagi muammolarda ham ana shunday o'z ishiga mas'uliyatsiz ayrim, demak, ham yurtlarimiz bilan bog'liq bo'lishi mumkin va shunday holatlar. Surxondaryo viloyatidagi vaziyat misolida gapirmoqchimiz. Demak, suv muammosi bor, yo'llar ta'mir talab. Shuningdek, demak, simyog'ochlar ham. Qumqo'rg'on tumani Taylo qishlog'idagi aholi vakillari har kuni mana shunday changliklar bag'ridagi yo'ldan harakatlanishadi. Manzildagi muammo esa faqatgina yo'l emas, balki suv ham. Ya'ni quvurlardan oqib keladigan ushbu suvdan ham tomorqani suvlashda, ham ichishda ular foydalanishadi, lekin bir yildan buyon ushbu suv ham to'xtab qolgan. Bu orifdan suv o'tmaganiga mana bir yil bo'ldi. Shu xoltin daraxti ham hamma narsasi qurib ketdi. Undan keyin ichimlik suvimiz ham boshqa ishlarimizning hamma agrat suvlari ham shu ariqdan bizda. 5 yillikgacha bo'lgan daraxtlarimiz umuman tugadi, qurib tugadi. 5 yildan oshiq turgan daraxtlarimiz endi tamir rivojlangan chuqurroq ketganimizligi sababli ozroq ko'klab turibdi. Rahbariyat ayollar kelib 10 metrdan kesib berdi, xol hashar yo'li bilan qildi. Millat bo'lmasin, xalq mol so'ydi, kuniga hashar xomondan keldi. Natijada deb bo'lmadi. Mana shu tugallanmaganda ishimiz. Shamol bo'lganda yiqilish ehtimoli yanada kattalashadigan ushbu simyog'ochlar aholini qiynab kelayotgan yana bir muammolardan biri. Bizning mas'ulimizda bunday simyog'ochlar ko'p, ammo davlat tomonidan qo'yilgan birinchi talabni bizning mas'ul bo'yicha qidirib topolmaysiz. Aholi qachon toza ichimlik suvi bilan ta'minlanadi degan savolga javob topish uchun mutasaddilarga mikrofon tutib quyidagi javobni oldik. Ushbu Sheroziy mahallasida joylashgan aholi, Toyloq aholi punkti tarqoq joylashganligi sababli 8 tonnalik Isuzu mashinasi hamda 23 tonnalik Isuzu mashinasi grafik asosida ta'minlangan 5 milliardlik obyekt asosida 48-7 kilometr asosida shu ushbu aholi punktiga yaqin masofada liniya tortilmoqda. Liniya tortilgandan texnika vositasi yordamida yetkazib beramiz. Qachon? Mana shu 21-yil shartnomasi tugagandan keyin. Ta'mirlanayotgan quvurlarchi muammo qachon hal bo'ladi? Buni bilish uchun Qumqo'rg'on tumani irrigatsiya bo'limi boshlig'i Rustam Xoliyorov bilan telefon orqali bog'landik. 2022 g'alla uchun to'plab turibdi. Ha? Suv ochayotgani yo'q. Birata kanalimizda suv yo'q. Faqat Bobota kanalidan suv beryapti. Nimaga? Suv omborga, jarimi suvdan suv omborga suv to'plashchini aytyapti. Bu yerda to'plagan suv omborda to'plab turibdi. Aholi bir necha oylardan beri suv muammosidan qiynalyapti-ku. Endi shuncha hali beri berilmaydimi suv? Endi 18-ga grafik, viloyat hokimining grafiki bo'yicha ochiladi. Qachon? Sentyabrda 18-ga ochiladi, 15-dan keyin ochiladi. Ammo aytilgan muddat o'tganiga ham mana bir necha kunlar bo'ldi. Ariq yuzi hamon suvni ko'rgani yo'q. Tomorqalar esa qurib bormoqda. Mutasaddilardan va'dani emas, amaliy ishni kutib qolamiz, deydi aholi vakillari. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nematlayev, Markaziy studiya. Asta-sekinlik bilan o'zgarishlar bo'layotgan sohalar haqida Markaziy studiya orqali ma'lumotlarni taqdim etib boryapmiz. O'tgan gal dasturimizda tabiiy gaz yetib borgan hudud, ichimlik suv bilan ta'minlanayotgan mahallalar haqida gapirgandik. Va navbatdagi manzil mehr-muruvvat beriladigan va ko'rsatiladigan manzilda ham o'zgarishlarning borligi bizni xursand qildi. Ammo ularga baribir bir narsa yetishmaydi. Mehr yetishmaydi, muruvvat uyida yaqinlarning mehri yetishmaydi, ammo demak, sharoitlar hammasi yaxshi, lekin muruvvat uyidagilar yaqinlari bilan yashashni istaydi, deyapti tarbiyachilardan biri. Sardor degan yigitimiz, opajon, iltimos, men
sizga o'g'il bo'layin. Ko'zlarimdan yosh kelib ketdi ular gaplariga. Ular hammasi beozor insonlar. Mehrga muhtoj. Uyingizga olib keting, o'g'il qilib oling, uka qilib oling deganlar juda ham ko'p. Kechinmalar, og'ir kechinmalar o'tadi xayolimdan aytaman. Agar iloji bo'lsa, olib ketardim. Endi davlat qaramog'ida bo'lgandan keyin ilojimiz yo'q. Muruvvat uydagi xodimlar bu kabi gaplarni deyarli har kuni eshitadi. Manzildagilar ular uchun o'z yaqinlaridek bo'lib qolgan. Men bir kun kirmay qolsa, darrov bizni izlashga tushishadi bular. Nega kirmadingiz, nega kelmadingiz, nimaga kasal bo'lib qoldingizmi, ko'rinmay ketdingiz, darrov mana shunaqa gapga tushishadi. Biz ham ular hurmatini joyiga qo'yamiz. Akademiyamiz, ukademiyamiz. Ota-onasi bilan birga yashashni, yaqin qarindoshlari bilan birga yashashni xohlashadi ko'proq bular. Oddiy odamlardan ko'ra mehribon. Bemorlar ruhiy tushkunlikka tushib qoladigan kunlar bo'ladi. Ba'zi paytlar o'zimiz ham qiynalamiz, deyapti. Manzilda 15 yildan buyon faoliyat olib boradiganlardan biri. Qarindosh urug'lardan tez-tez xabar olib turadigan bemorlarimiz ko'rganda ular boshqacha holatga tushib qoladi. O'shanda ichimdan bir nima uzilib ketgandek bo'ladi o'zim. Muruvvat uyining sharoiti, bemorlarga bo'lgan e'tibor barchasi o'zgarmoqda. Kasallardan qo'rqib yurardik. Yo'q, mana Xudoga shukr, mana hozir hamma narsa erkinlik. Kasallarimiz ham bemalol ko'chada ishlashimizga hech nima xalaqit bermaydi. Ularga e'tibor kuchli bo'lyapti. Xodimlarga qarata shu yerda ishlashga or qilmaysanmi deganlar ham topilganda bir paytlar. Lekin bir xillar aytadi, shu yerda ishlar yo'q, undan men or qilmayman. Shularni ichida chunki 17 yilda o'zi kim qanaqa, kim nima, hammasini bilasizgan. Alloh xolasa pensiyaga ham shu yerdan chiqamizga umiddaman. Faxrlanaman ishimdan, mana shu Muruvvat uyida hamshira bo'lib ishlayotganimdan faxrlanaman. Xodimlarning mehnati munosib qadrlayotganiga oddiy bir misol. O'tgan bir yilda oylik maoshlar 2 barobarga oshirildi. Ko'p yillik tajribaga ega xodimlar esa ordenlar bilan mukofotlanishdi. Mavluda Sharofa, Ravshan Raimov, Sardorbek Ma'murov, Markaziy studiya. Markaziy studiyada dasturimiz davom etadi. Xorij maydonida kuzatilayotgan eng so'nggi xabar va yangiliklar tafsiloti bilan tanishamiz. Merkel. Aytmaysan? Germaniya prezidenti Frank-Walter Steinmeier parlament saylovlari yakuni bo'yicha yangi hukumat tuzilgunga qadar mamlakat konstitutsiyasiga muvofiq sobiq kansler Angela Merkeldan o'z lavozimida qolishini so'radi. Ma'lum qilinishicha, ushbu so'rov asosiy qonunga muvofiq bo'lib, Bundestagning ta'sis majlisi bo'lib o'tayotgani munosabati bilan berilgan. Aslida parlamentning ta'sis majlisi o'tkaziladigan kunda kansler hamda vazirlarning vakolatlari tugaydi. Ammo bu vaqtda yangi vazirlar mahkamasi hali shakllanmagan bo'lsa, amaldagi hukumat muddatini faqat rasmiy ravishda yakunlaydi, biroq hech qanday cheklovlarsiz barcha vazifalarni bajarishda davom etishi mumkin. Kassoning asarlari auksion orqali qariyb 110 million dollarga sotilgan. Mashhur rassomning 11 ta asari ko'p yillar davomida Las-Vegasdagi restoranlarning birida namoyish etilgan. Kimoshdi savdosining eng qimmatbaho asari esa qizil va to'q sariq rangli shlyapali ayol nomli surat bo'lgan. Dastlab 20 milliondan 30 million dollargacha sotilishi taxmin qilingan portret oxir-oqibat 40 million dollardan ko'proqqa sotilgan. Ayrim asarlarda Picasso'ning hayoti va ijodi haqidagi samimiy tafsilotlar ochib berilgan bo'lib, 1938-yilda chizilgan rasmda uning haqiqiy ilhom parisi Mary Teres tasvirlangan. Navbatda monitorlarda ko'rsatib turilgan tasvirlar va unda aks etgan qo'l soati ham kimlar uchundir yaxshi kolleksiyaning bir namunasi bo'lishi mumkin. Unda O'zbekiston Respublikasining gerbi tushirilgan. Soatning narxi qancha va u kim tomonidan ishlab chiqildi? O'zi zargarlik kelajak sohasimi degan savollar tug'iladi. Va bu savolga muxbirimiz, demak, yurtimizdagi iste'dodli zargarlardan biri orqali javob topishga harakat qildi. Bu yarim qimmatbaho metal, Melchior. Nezelberg metal desagan bo'ladi. Qahramonimiz yasagan qo'g'irchoq filigran turdagi suvenir hisoblanadi. Aynan mana shu qo'l mehnati orqali u o'z kurs ishini yoqlagandi. Bir oyda mana shu kuniga 2-3 soat o'qishdan tashqari vaqtimda vaqt sarflab bir oy bu ishni yasab bo'lganman. Farhodov Sulton Murod 14 yoshidan buyon zargarlik bilan shug'ullanadi. Bugungi kunda sohaning 10 dan ortiq turlari mavjud. Qahramonimizning aytishicha, zargarlik borasida hozirgi kunda O'zbekiston bozori ochiq. Shu eksportga ham cheklov yo'q. 10 kilo, 100 kilo, tonna eksport qilish imkoniyati bor hozirgi kunda. Zargarlik mahsulotlari hali ham aholini talabini qondirmagan hali oxirgi 2 yil davomida zargarlik sanoati ancha rivojlanishi juda katta.
Yeng texnologiya Italiya, Turkiya texnologiyalari kirib kelyapti hozirgi kunda bizga. Bundan 2 yil avval Zargar Sulton Murod O'zbekistonda ilk bora yangi turdagi soatlarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygandi. Quymakorlik yo'li bilan gerbimiz tushirilgan soatlarning qiymati qimmatga baholangandi. 6 million so'mdan baholanib, sotuv yo'lga qo'yilgan. Yaponiya mexanizmidan foydalanib, shu zargarlik, shu qo'l soatlarni ishlab chiqarilgan. 50 ga yaqin shu qimmatbaho soatlarni sotuvni yo'lga qo'ydik. Yurtimizda o'tkazib kelinadigan hunarmandchilik ko'rik-tanlovlari ishtirokchisi hamda g'olibi bo'lgan qahramonimiz O'zbekistonda birinchi marotaba Zargarlik akademiyasini ochdi. Hozirda esa uning 500 dan ortiq shogirdlari bor. Ishlab chiqarish brend orqali Sultan Jewelry korxonasi tashkil etilgan. Ishlab chiqarish korxona bu faoliyat yurg'izilgan. Hozirgi kunda yarim qimmat baho metaldan boshlab shu kumush ham tilla ishlab chiqarishlarni ham yo'lga qo'yilgan. Zargarlik sohasidagi uskunalar zamon talabiga moslashgan. Hozirgi kunda 3D formatdagi qoliplarning mingdan ortiq turlari ishlab chiqildi. Yurtimizda ham ushbu sohaga e'tibor kuchaytirilgan. Xususan bu yil O'rta Osiyoda eng yirik fanon zavodi mamlakatimizda o'z faoliyatini yo'lga qo'ydi. Qahramonimizning aksariyat shogirdlari esa aynan mana shu zavodda ishlamoqda. Sevar Ahmadqulova, Shahboz Muhammadiyev, Markaziy studiya. Ushbu reportajni Markaziy TV Telegram kanaliga joylashtiramiz va Markaziy TV Telegram kanali orqali ma'lumotga batafsil ega bo'lishingiz mumkin. Undan tashqari boshqa xabarlarni ham ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizdan olasiz. Hozir esa ijtimoiy tarmoqlar orqali bir deganda tanilib ketgan jizzaxlik egizaklar haqida gapirmoqchimiz. Ular jonli ijroda qo'shiq kuylashgan va demak tomoshabinlar katta qiziqish bilan tomosha qilishgan, tinglashgan, izohlar qoldirishgan. Bir egizakning qaynonasi uning bu harakatlariga qanday munosabat berdi? Mana shu savolga ham muxbirimiz javob oldi. Qaysi qo'sh? Ushbu video tarmoqqa joylanganda 1 soat ichida 99 ming marta ko'rildi. Yoqtirishlar, ya'ni layklar soni ham kam bo'lmadi. Bir-biriga uncha o'xshamaydigan 22 yoshli egizaklar aslida xonanda emas. Biz qo'shiqchi emas, biz xonanda emas, biz oddiygina chalg'uvchi biz, chalamiz xolos. Jaloliddin Ahmadaliyev qo'shiqlarini eshitib, menga yoqib qoldi. Keyin so'zlarini yozib oldim. Biz eshitib ko'rib, keyin Zuhraga taklif qildim. Video tarqalgandan so'ng telefon qilib tabriklaganlar, tarmoqlarda omad tilaganlar ko'p bo'ldi. Manolarning dardini totayapman onajon. O'z ko'ksimga o'zim to'n shotayapman onajon. Yor yor etmang yor yor, qalbim yig'lar zor zor. Ulan etmang yengalar, yurak yig'lar zor zor. Qo'llab-quvvatlovchilar orasida Zuhraning qaynonasi ham bor. Ay jonim, meni quchoqlab voy, muncha zo'r aytibsizlar deb tabrikladi. Birinchi salbiy munosabatda bo'lib, qandaydir yoqtirmasalik kerak deb o'yladim, lekin yana qo'shiq aytinglar Fatima bilan zo'r chiqibdi, menga yoqdi dedilar. Cover yo'nalishida kuylangan qo'shiqning ijrosi xonanda Jaloliddin Ahmadaliyevga ham ma'qul tushgan. Fatima va Zuhra degan singlimiz kelinlari juda ham chiroyli kuylashdi. Talaba qizlar endi gitarachi kursdoshi bilan birga yangi taronalarni kuylashni maqsad qilishgan. Mashhurlikka erishganini bir tasodif deb hisoblayotgan kuchli uchlik qo'ygan marraga yetishlari uchun yana ko'p marta jo'rlikda ishlashlariga to'g'ri keladi. Madina Ahmedova, Saida Zam Saidaliyev, Markaziy studiya.